O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasining zoologiya, entomologiya kolleksiyasida va ayrim turlar Urganch davlat universiteti biologiya kafedrasida saqlanmoqda va shaxsiy kolleksiyalarimizda mavjud. Demak, Xorazm viloyati agrosenozlaridan qattiqqanotlar turkumining taksonomik tahliliga ko'ra jami 13 ta oilaga iborat bo'lgan 30 ta ikinchi oila, 38 ta triba, 63 avlod ga mansub bo'lgan 95 tur aniqlangan bo'lsa, ushbu slaydda demak oilalar, ikinchi oilalar, triba va avlodlar kesimida turlarning soni ko'rsatib o'tilgan. Jumladan ushbu 13 ta oila ichida 3 ta oilamiz dominant oila sifatida aniqlandi. Ya'ni Karabiday oilasiga mansub bo'lgan 13 ikinchi oila, 18 triba, 32 avlodga mansub 58 ta tur aniqlangan bo'lsa, Kaksiniday oilasiga mansub bitta ikinchi oila, bitta triba, 6 ta avlodga mansub 10 ta tur aniqlandi. Va 3-chi dominantlik darajasi bo'yicha Skarabiday oilasiga mansub bo'lgan 3 ikinchi oilaga mansub 4 ta triba va 7 ta avlodga mansub, demak 7 ta tur aniqlandi. Ushbu slaydimizda aniqlangan qattiqqanotlar turkumini oilalarini umumiy ko'rinishlari yuqoridagi rasmlarda tavsiflandi va pastki rasmlarda O'zbekiston Respublikasi uchun ilk bor keltirilgan Lebia humeralis, Phaeacilus subgerlis turlari ilk bor aniqlangan turlar sifatida va bitta turimiz Eruzilia oxyana turimiz demak O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobiga keltirilgan tur va bitta Pterosticunus subitus turimiz demak kam sonli tur sifatida aniqlandi. Qishloq xo'jaligi agrosenozlarida ko'ngil suvlarning tarqalish miqdori quyidagicha slaydda demak keltirib o'tildi. Ya'ni bug'doy, makkajo'xori, g'o'za, sabzavot, polos, bog' va beda agrosenozlarida qattiqqanotli turlarning tarqalishi demak bug'doy agrosenozlarida 7 oila, 28 avlodga mansub 38 tur tarqalganligi ma'lum bo'lgan bo'lsa, makkajo'xori agrosenozlarida demak 5 oila, 21 avlodga mansub 27 tur tarqalgan. Demak bu ko'rinish g'o'za agrosenozlarida 6 oila, 14 avlodga mansub 19 ta tur, sabzavot polos agrosenozlarida 6 oila, 16 avlodga mansub 17 ta tur, bog' agrosenozlarida esa demak 8 oilaga mansub 37 ta tur tarqalganligi ma'lum bo'ldi. Beda agrosenozlarida esa 6 oilaga mansub demak 14 tur tarqalganligi aniqlandi. Demak yuqorida keltirib o'tgan 3 ta dominant oilalarning oila vakillarining agrosenozlardagi ulushi, ya'ni birinchi Karabiday oilasi vakillarining agrosenozlardagi ulushiga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi bug'doy agrosenozlarida ushbu oila vakillarining 27 ta tur tarqalgan bo'lsa, makkajo'xori agrosenozlarida 22 ta tur, bog' agrosenozlarida ushbu oila vakillarining 19 turi, g'o'za agrosenozlarida 13 ta tur, sabzavot polos ekinlarida 9 ta tur tarqalgan bo'lsa, demak 4 ta turimiz beda agrosenozlarda aniqlandi. Keyingi dominant oilalar nisbatidan Kaksiniday oilasi vakillarining agrosenozlardagi ulushi bog' va beda agrosenozlarda 3 turdan tarqalgan bo'lsa, sabzavot polos va bug'doy agrosenozlari, shuningdek g'o'za agrosenozlarda 2 ta turdan demak qo'ng'iz turlari aniqlandi va makkajo'xori agrosenozlarda 1 tur. Keyingi dominant oila sifatida Skarabiday oilasi vakillarining ulushi demak bog' agrosenozlarda 5 ta, sabzavot polos agrosenozlarda 3 ta, beda 3 ta, bug'doy agrosenozlarda 2 ta tarqalgan bo'lsa, demak g'o'za va makkajo'xori agrosenozlarda ushbu oila vakillari aniqlanmadi. Demak, yuqorida keltirib o'tganimizdek, Xorazm viloyatining barcha tumanlarida shartli 34 ta shartli hududlarni belgilab olgan bo'lsak, ushbu shartli hududlardagi tarqalgan qo'ng'iz suvlarini demak qaratildi. Ya'ni bu yerda tumanlar va shartli hududlar bo'yicha Yangi Bozor tumanining Boshqirshir, Urganch tumanining Otchopar, Gullar tumanining Vazir hududlarida demak 15 va 14 turdan tarqalgan bo'lsa, demak eng kam ko'rsatkich bu yerda demak Bog'ot tumanining Bodak bo'yi, Fantan va Qanqa tumanining Alaja va Qo'shko'pir tumanining G'azavot va Bo'lak hududlarida ana shu 4 turdagi qo'ng'izlar tarqalganligi ma'lum bo'ldi. Turlar agrosenozlardagi kollektor faunasining ekologik faunistik tahlili, ya'ni bu yerda dominant qo'ng'iz turlarining xilma-xilligi Sturges formulasi bo'yicha o'rganildi. Ya'ni ushbu Sturges formulasi bo'yicha umumiy 9 ballik shkala tanlangan, lekin bizning tadqiqotlarimizda 6 balldan yuqori bo'lmagan demak turlar uchramadi. Ya'ni 163 nuskadan yuqori bo'lgan turlar uchramadi. Ya'ni bu yerda 1 balldan 6 ballgacha bo'lgan noyob va juda ko'p tarqalgan turlar tahlil qilindi.
Demek bu yerda noyob tarqalgan turlarimiz bitta tur, ya'ni bu presida oilasiga mansub bo'lgan Eruziriya oksiyona turi hisoblanadi va juda ko'p tarqalgan turlarimiz esa 4 ta oilaga mansub bo'lgan 5 ta turni tashkil qilib turibdi. Ushbu slaydda ko'rishimiz mumkin.